Assalomu alaykum aka, Yaponiyaga o'qishga bormoqchi edim. Bo'ldi, zakrangizni bering. Mana aka. Endi qachon chiqadi vizamiz aka? Siz uje Yaponiyadasiz. Hazillashyapsizmi aka? Ye. Bu yer Tokiomi? Vay. Yapon bolachalarimi? Aka, rahmat. Shu aka, yana bitta iltimos bor edi-da. Men yoshman. Shu uylanmoqchiman, bir yapon qizga uylanmoqchiman, shunga yordam bering. Bo'ldi, buni ham qilamiz, zakranizni bering. Aka, shuna qilaylik. Kim telefon qilyapti? Bevaqt. Uzra? Alo. Doko ni itemo, dekirdake hayaku kaette kudasai. Iye de ryori shita yo. Kim bu, aka? Xotiningiz. Xotinim? Bizga boshqa xizmatlar yo'qmi? Bola chaqalar kerak emasmi? Yo'q, aka, bu yog'ini o'zimiz eplaymiz. Bitta narsa qolib ketibdi-ku. Firmangiz nomini aytmang.